Juda soz. Bizda vazifa bor. Yana kattalashishimiz uchun moslamani yo'qolgan qismini topishimiz kerak. Hamma raketaga! Yo'qolgan jismni qidiramiz. Biz barini uddalaymiz. Artimdan. Bortga xush kelibsiz. Kamarlar taqilsin. Kamarlar taqildi. Parvozga tayyorlaning. Parvoz uchun bizga katta kuch kerak. Tap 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 tap. Jun taplatyapti. Quincy taplatyapti. Annie ham taplatyapti. Bizga yana ham katta kuch zarur. Qo'llar tizzaga va ortimizdan takrorlang. Tap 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 tap. Tezroq. Tap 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 tap. Endi esa birgalikda qo'llarni ko'taramizda parvoz deymiz. Parvoz! Bardam bo'linglar, biz uchyapmiz. Yo'qolgan qismini topib,